mana shu bir to'rt kishi bilan o'yin olmaydi degan. Kimdir baribir g'ashiga tegani rostmi? Endi noto'g'ri narsa deb o'ylayman. Nima bo'ldi? Kim yo'qotib yubordi narsani? O'ynasa bo'lardi, o'zi boshdan o'ynasa bo'lardi. Komandaga nimadir qoldirib ketishingiz kerak. Siz aniq ayta olasizmi shuni? Qiyinchiliklar bo'ladi shunaqa. Oylik bermagan paytlari baribir. Qachon Nasaf futbolchilari kiyinish xonasida sezishdi Superliga oltin medallari qo'ldan ketganini? Qiyinroq, sal chiqarish, ko'tarilish qiyinroq. Ko'pchilik shunaqa, ko'pchilik emas, butun komandani olaylik, komandani shunaqa. O'sha uchun tashavvur dedim. Yo'q. Men sabotaj qilayotganim yo'q. Abadiy narsa. Taqdir ya'ni sizga shu imkoniyatni bersa, shu kubok va superkubokni Superligaga oltin medallarga almashtirish, almashtirgan bo'larmidingiz? Qaysidir o'yin o'yna olmaganimga o'yinni sotdingiz qaroq. Bizdan kuchli emas faqat. Assalomu alaykum, qadrli sport sayti va uning barcha ijtimoiy tarmoqlardagi muxlislariga bugun Dangal loyihasi navbatdagi sonini efirga uzatish arafasida turibmiz. Bugungi suhbatdoshimiz ortda qolgan mavsumda Nasaf bilan O'zbekiston Kubogi, Superkubogida g'alaba qozongan va Osiyo Chempionlar Ligasi play-off yo'llanmasiga jamoasi ega chiqishda katta hissa qo'shgan yarim himoyachi Akmal Mazgoyev bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hammaga. Xush kelibsiz. Taklifimizga yo'q demay kelganingiz uchun rahmat avvalambor. Rahmat taklif uchun. Kattakon rahmat. Tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Akmal, keling suhbatni biroz boshqacharoq boshlaymiz. Eng ko'p sizga beriladigan savolni men beraman. Nimaga ismingiz Akmal? Familiyangiz Mazgoyev. Bu menimcha eng ko'p sizga berilgan savol o'zi millatingiz o'zbekmi? Yo rusmi? Shu haqida keling, nechinchi yilda tug'ilganingiz, qanaqa oilada katta bo'lganingiz, o'zingiz batafsil so'zlab bersangiz. 2-aprelda tug'ilganman, 1999-yil. Endi familiyaga to'g'ri keladigan bo'lsak, uydagilarim ajrashgan, yoshlik ota-onam bilan ajrashgan. Rossiyaga ketishim kerak bo'lgan, ayam olib ketgan. Shu ajrashgan paytda familiyani bunaqa dadam familiyasini qo'ymasdilar, chiqargan. Shunga o'tkazib olishgan buvamning familiyasiga, o'shanga chiqib ketgan, o'shanga Akmal Mazgoyev. Necha yoshda edingiz ular ajrashganda? U payt 3 yosh, 2 yosh shu atrofda. Eslolmayman. Va Rossiyaga ketgansiz? Rossiyaga ketganman, o'shadan bir yildan keyin qaytib kelganman. Xo'p, keyin? Keyin shu futbolga, yoshligimga ustozimiz bo'lardi, ustoz. Men ustozim emas, o'zi ustozda maktabga. O'sha kishi futbolga, ko'chaga futbol o'ynayverardi-da, domda tagi futbol. Plashatka bo'lardi. Shunga futbol o'ynayverardi, u kishi ham domilla, fizkulturadan domilla edi. Shu ayam, hamsiyamizda, pastimizda turadi. O'sha kishi ayam aytganlar, shuni olib bor futbolga bir. Necha yoshsiz o'sha payt? 5 yosh edim. Xo'p. Futbolga olib bor, bekor yurmasin, ko'cha har xil bolalar bilan qo'shilib yurmasin degan. Shu olib borganlar, Sabir Hasanov degan trener bor edi. O'sha paytlar kooperativniy kollejga borardim. O'sha o'g'li ham bo'lardi. Eng kichkina biz edik-da, uni o'g'li keyman. Shu yoshimiz bir xil edi pastda. O'shanga borganman, o'shandan keyin bora-bora keyin med kollej Nasaf anus ochilgan, akademiyasi. Akademiyasi ochilmagan, prosta Nasaf degan kak futbolni shkola emas edi, futbol tugar ekan. O'shanga Nurali Sultonov, Bahodir Annamatov degan. Yo, birinchi undan keyin geologga o'tganman, geologga. Sevinch emas edi, Little Brazil degan komanda edi geologga. Sevinch bor edi, keyin o'g'il ballarniki o'sha bor edi. O'shanga Sabir Hasanovich olib borgan. Keyin o'sha yerga trenovka qilganmiz, o'ynaganmiz. Nasaf bilan o'sha tugarak bo'lganda bizga. O'shalar bilan o'ynaychidik. Har sreda, har subotda adashmasam o'ynasdik. Ularni yutardik-da, endi krupni yutardik. Shu bir 5 kishi, 6 kishini olib qo'ygan keyin. Nasafga o'tgan Sergey Petrovich Kucherenko, Nuralaki Sultonov o'shalar olib qo'ygan, chaqirib bir 6 kishini olib qo'ygan. O'sha 99-98-yil bolalarni olib qo'ygan. O'shandan keyin med kollejga trenovka qilardik, akademiya ochilmagan edi. O'sha ochilgan paytda keyin ochilish qilib akademiyaga 2009-yil asta futbolga kirganmiz. 10 yosh paytingizda. 10 yosh payt asta futbolga kirganmiz. Xo'p, o'sha 10 yosh paytingizda tasavvur qilmadingiz 10 yil o'tib? Yo'q. Bu shunchaki qiziqish ortidan kelgan va futbolga bo'lgan muhabbat evaziga bo'lgan protsess hozir. Shunaqa. Xo'p, qachon jiddiylashdi? Necha yoshda? O'qishdan voz kechishga to'g'ri kelgan bo'lsa kerak maktabda. Bo'lgan. Maktabdan, kollejlardan bo'lgan to'g'ri kelgan. Jiddiylashish shu 13-14 akademiyani tugatayotgan yillarimiz jiddiylashdi. Sal qarash boshqacha o'z bo'lib ketavergan. Necha yoshsiz o'sha payt? O'sha payt 14-13 shu yoshda edi. U paytda bolalar o'ynasdi, biz o'ynamasdik-da ko'pincha. Zaminaga anov qilib, zaminadan ham tushmasdik. Shunaqa vaziyatlar bo'lgan. Siz juda ham nimjon bo'lgansiz-ku? Ha, shunaqa deysiz.
Shunaqa, deyishmagan shunaqa. Yarim himoyachi uchun bu gavda juda ham kichkinalik qilgan maydonda. Ha, kichkina bo'lganman, keyin operatsiya bo'lganman. O'shandan keyin qandaydir gavdam ham sal kattarib. Bolaligingizni eslab turasizmi yo iloji boricha eslamaslikka harakat qilasizmi? Ha, eslab turaman. O'shanda qolgan ishda eng yorqin xotira. Shu xotiralarim Mayli, uchta qiyin bo'lsa, bitta eng yorqinini aytib bering bo'ldi. Shu eng yorqinligi shu futbolistlar formalari bo'lardi. Ronaldo, Ronaldinho, Shevchenko. O'shalarni uyga o'tgan paytim shunaqa xohlayman, bu qolamiz, yo'q, yo'q deyishganda, shu bozorga borib birdan tarmashib olardim, shuni sizlarga olib berishardi-da. O'sha formalarim, kolleksiyalar juda ko'p bo'lganda. Hozirgacha saqlanganlari bor? Hozirgacha. Yo, hozirgacha bir ikkitalari bor. Olganlarni yosh bolalar berib o'rganmanda. Bolaligingiz qanaqa o'tgan? Jami boy oilada o'smaganman. Ja kambag'al, o'rtacha oilada o'sganmiz. Shu yaxshi o'tgan bolaligim, xudoga shukr. Shu. Xo'p, mana Nasaf akademiyasidagi birinchi kunlaringizni eslay olasizmi? Aynan birinchi kunni. Akademiyaga. Akademiyaga eslayman. Akademiya ochilishidan oldin turnir bo'lgan. Turnir bo'lishidan oldin eslayman. Bahodir aka, Nurol akalar trenovka qilayotgan paytimiz forma olib kelishganda. Forma olib kelishgan, tarqatishgan, ertasi kuni o'yin bo'lishi kerak bo'lgan. O'sha o'yinga har xil Qashqadaryodan, har xil joylardan jamoalar keladi, turnir bo'ladi, ochilish, polyaning ochilishi. O'sha akademiyadagi polyaning ochilishi bo'lgan, o'shalarni eslayman. Gol urganman, Cherisiva gol urganman o'shanga. Yaxshi esda qoladigan narsa. Keyin o'sha bora-bora ochilib, akademiya ham o'sha yerga bilanchlab berganmiz, o'sha akademiyaga. Shubaytlar shunaqa. Xo'p, qarang, Akman, siz Nasafni 2009 bo'ladigan bo'lsa, primida borgan ekansiz, ko'p paytida. Xo'p, akademiyada aynan sizning davringizda o'sha prime, ya'ni pul bor payti bor, keyin birdan pul yo'q bo'lib qolgan taqchillik davri bor. Shunaqa. Nimalar o'zgargandi o'shanda akademiyada? Akademiyada ko'p narsa o'zgargan, o'sha payt, hozirgi payt bilanmi? Yo'q, siz birinchi borgan paytingiz, o'sha 2009-yil borgan bo'lsangiz, bu o'sha yangi ochilgan, pul ko'p, viloyat hokimi rahmatli Nuriddin Zaynov shaxsan o'zi e'tibor markazida turgan loyiha. Keyin olamdan o'tib, vaziyatlar o'zgarib, Nasafdagi o'sha byudjet ketgandan keyin akademiyada sezdirganmi shu narsa? Sezdirganmi demoqchiman. Balki vitaminizatsiyada, balki ovqatlanishda. Biza payti, biza tugatayotgan paytimizgacha deyarli o'zgarmagan. Hammasi yaxshi bo'lib kelgan, pitaniya, kiyim aniq qilishgan, hammasi trenirovka. Endi tugatganimizdan keyin, chiqib ketganimizdan keyin bari eshitasizki, bari eshitib borasiz, qaraysiz. Ha. Sal o'zgarishlar bo'lgan baribir, sal. Salbiy tomon. Salbiy tomon o'zgarishlar bo'lgan. Akmal, menimcha eng ko'p sizga aytgan bo'lsa kerak, bundan futbolchi chiqmaydi dedim. Aytishgan. Chunki siz o'ynaydigan pozitsiyangizda bolalar futbolida iloji boricha murabbiylar baquvvatroq bolalarni olishga harakat qiladi fizikki. Siz nima bilan uni o'rnini to'ldirgansiz maydonda? Endi aql bilan, ko'proq aql bilan deb o'ylayman o'zim. Aql bilan, futbol polani qarash bilan shunaqa mayda vaziyatlar. Xo'p, sizni maydondagi mana endi professional karyeringizga o'tishdan oldim. Maydondagi bugungi vazifangiz baribir o'zgacha. Sizni pozitsiyangizda o'ynaydigan boshqa futbolchi yo'q O'zbekiston. Ya'ni bunaqa pozitsiyaga juda ko'plab jamoalarda hojat yo'q emas-u, o'yinchi yo'q shu ishni bajaradigan. Siz tayanchli himoyachi ham emassiz, playmaker ham emassiz, markaz yarim himoyachi ham emassiz. Hozir rus tilida aytvorsam bo'lmaydi, desyatka ham emassiz. Desyatka. Sizni maydondagi asosiy vazifangiz nima? Endi o'yinga qarab trenerimiz pozitsiya. Xo'p, biz masalan Nasaf himoyalanishi kerak. Siz asosiy vazifangiz. Asosiy vazifa himoyachilarga yordam berib, ko'proq kontratakalar yordam berish. Himoyachilar. Mana o'zingizni pozitsiyangizda, siz o'yin manerasi sizga o'xshagan boshqa birorta futbolchi ko'rsata olasizmi Superligadagi? O'zimizdami? Yo'q, Superligadagi. Superligada. Superligadami? Menimcha unaqasi yo'q. Endi sizga menga shunaqa tuyuladi. Yo'q, balki sizga unaqa emas, shunga so'radim bu savol. Ya'ni chetdan ko'rinadiki, men o'zim ayta olmayman. Endi sizga shunaqa ko'ringan bo'lsa, chetdagilar baribir. Xo'p, qarang. Nasaf jamoasida birinchi boshlagan mavsumingizni men aniq esimda bor. Shunda adashmasam, podkastda ham aytgandim. Paxtakor bilan o'yinda ichi esimdan chiqarmayman. 2 yo 3 marta jo'ski podkat qildingiz, hakamga e'tiroz bildirdingiz. Men stadiondan ko'rganman bu o'yinni. O'shanda Azimat Umarov o'tiruvdan o'tmay, shu bolada duh bor ekan. Xo'p, endi savol. Futbolchi ruhan kuchli bo'lishi uchun bu tug'ma bo'lishi kerakmi yo bu narsa yillar davomida xarakter bilan birga shakllanadimi? Ya'ni maydondagi azart haqida gap ketyapti.
Ben çünkü ben bu ne için bu misali keltirdim? Ben siz birinci metre koruyandım. Şu neresi bari idi meydanda. Yine o yıllar boyunca etken zekilerde o tuğma oladı boylamayayım. O bari mentalite etken uzge bağlı. Uzda kanne nastroya kalırlar, kanne vaspitet kalırlar. O şenge bağlı oldu. Mentalite etken, o neresi mentalite etken bağlı. Birinci debüt oyunuz hakkında et versiniz. Birinci debüt hakkında Navahar bilan oyun bo'lish kerak bo'lgan. O'sha paytda normativ bo'lardi komandalarda. Normativ bunaqa. Fiziki normativlar bo'lar, yugurish. O'sha paytda kim o'tolmagan o'yinchilar normativda zaifga qilib bo'lmasdi o'yinga, qaysir o'yinda. Ya'ni jismoniy tayyor emas. O'sha shunaqa bo'lgan. Navahar bilan o'yin bo'lish kerak bo'lgan. 1 soatmi, 2 soat oldin aytib qolishgan. Mana shu bir 4 kishimi o'yin olmaydi degan. Keyin o'sha paytda men Dilshod Saidov yana bir ikkita o'yinchilar debyut qilganmiz. O'shani yaxshi eslayman. 1-0 yutganmiz, 1-0 yutganmiz. Keyin oxirog'ida 1-1 qilib ketgan, o'shanga necha bo'lib qolganda birinchi o'yin debyut. Navbahor bilan edi. Qayerda bo'lgan bu o'yin? Qarshida bo'lgan. O'sha kuni stadionda yaqinlaringizdan kim bor edi u debyut kuni? Yo'q, yaqinlarim yo'q, televizordan ko'rishgan faqat. Yaqinlar ham uni bilmagan, o'yinni oldin ham bilmaganmiz biz o'ynashimizni. O'sha razvalka borib deyarli bilganmiz o'ynashimiz. Akmal, siz tengqurlaringizdan farqli olarak turli yosh toifasidagi terma jamoalarda ko'rinish bermagansiz. Bu narsa sizni xafa qilarmidi? Yo'q, o'zim yoshimda terma jamoada o'ynaganman, 99-lar yoshida. Qaysi musobaqada? U musobaqaga chiqa olmaganmiz. Yashang, men ham shuni aytaman. Ha, shuni aytaman. Chiqa olmaganmiz. Yo'q, zborda chaqirib, to'xta bola bilan o'ynash boshqa. Ha, yo'q, bu anaqa. Osiyo kubogiga borish, yo'masalar, Oybeklar yurgan-ku, Boburlar. Shu ma'noda. Afsan. Mana hozir Zafar Murod yuribdi. Savol shundan iborat. Ha, yo'q, afsanli o'yinlarga bo'lmagan. Nasib qilmagan. Nasib qilmagan. Yo sizlar bilan ishlagan murabbiydanmidi muammo yo nima deydim. Vaholanki bu yil ham 99-yilgi bizning futbolchilarimiz ham eng kuchlilaridan biri edi. Endi murabbiyda xato deb deya olmayman. Odam o'ziga o'ziga bog'liq ko'p narsa. Endi ko'p narsa emas, endi baribir Allohdan. Qaysi bir odamgami o'ziga? Yo yo yo. Baribir harakat qilsangiz bo'ladi. Harakat qilsangiz beraveradi. Kim qanday harakat qilmagan, shunga endi trenerni ayblab bo'lmaydi. Xo'p, mana hozir necha yoshsiz? Hozir 24. Xo'p, birorta jahon chempionatida ishtirok etmadingiz? Birorta Osiyo Kubogida ishtirok etmadingiz? Bu narsa baribir armon bo'lib qoladimi, bo'lmaydimi? Bo'lib qoladi. Qoladi baribir. Baribir, ozgina qoladi. Va maydonda eng ko'p e'tiroz bildiradigan futbolchisiz siz hakamga. Eng ko'p bosim o'tkazadigan, eng ko'p raqib futbolchilar bilan gap talashadigan, eng ko'p tushundingizmi demoqchiligim? Ha, tushundim. Lekin hayotda juda ham tortinchoq va kamgap yigitsiz. Bu qanaqa balans bu? Endi futbolga, polaga chiqqaningizda boshqa odam bo'lishingiz kerak. Sal yonib o'ynashingiz kerak, aqli chiqarib. Hayotda oddiyroq, kamtarliroq bo'lish kerak. Maydondagi aynan o'sha agressivligingiz evaziga juda ko'plab futbolchilar bilan ba'zi munosabatlaringiz yomonlashadi, to'g'rimi? Yo, futbolchilar bilan munosabat yomonlashmaydi. Futbolga qop polaga bo'lgan narsa polaga qop ketadi, tashqariga chiqmaydi. Hammasi polada tashlab keta oladi deb o'ylaysizmi shu xafagarchilikni? Hamma ham shunaqa professionalmi? Hamma bo'lmasa ham polada chiqib, keyin to'g'ri tushuntirib, gaplashib hamma tushunib oladi bir-birini. Eng qattiq keskinlikka borganingiz kim bo'lgan mana shu masalada? Yo, unaqa bo'lmagan hali. Xo'p, endi Nasafning karyerasi haqida gaplashamiz. Nasaf so'nggi yillarda 3 ta himoyachi bilan o'ynaydigan eng universal jamoaga aylanib boryapti va joyi kelganda o'yinni o'zida 4 ta himoyachiga o'zgartirib, 2-chi raqamni o'ynashni agressiv 1-chi raqamga o'tkaza olyapti o'yin paytida. Mana shu murabbiylar tomonidan berilayotgan ko'rsatmalarni realizatsiyasi nimani evaziga juda ham yuqori Nasafda hozir. Futbolchilarning maydondagi intellekti juda ham baland, katta o'ylarda bu seziladi. U nimada deb so'rayapsiz? Sababi nima? Sababi endi sabablari ko'p. Sabablari hamma birga yashaydi, birga trenovka qiladi. Ko'pchilik ko'p vaqtni birga o'tkazamiz. Bir-biri bilan zaimpanimani yaxshi komandamizga. O'sha ko'rsatma bergan paytlari Ruzg'ul Berdiyev trenerimiz birdan hamma sразу tushunib, anglab ketadi. Buni tushuntirib, 1-2 qilib Yo'q, o'zi bu aslida qiyin-da, o'yinni ichida perestroyka qilish, o'yinni qayta qurish boshqatdan ikkita o'zgarish bilan bu baribir qiyin. Ha, endi baribir mashg'ulotlarda, trenovkada shunaqa taktika sxemalarni buni qilib ko'ramiz, bu bo'lmagan payt o'zgartirib sразу qo'yamiz-da. Shunaqa vaziyatlari bor. Futbolchi bo'lib shakllanishingizda eng katta rol o'ynagan bitta odam Zafar Xolmurodov. Nimaga va nima uchun? Ko'p narsani o'sha kishi o'rgatgan, shu dublyorga, shu endi bir o'zlari hal qilmagan, uni Ruzg'ul aka hal qilgan, Zafar aka, endi hammasi hal qilgan birga.
Endi trenovka payti o'sha dublan trenovka kelganman Zafaraga. Xolmurod trener bo'lganlar. O'sha payt ko'p narsa o'rganganman Zafaragadan. Hozirgacha Ro'ziqul akadan o'rganib boraman. Agar bittasini tanlash kerak bo'lsa? Yo'q, unaqa narsa, unaqa javob bera olmayman. Nasaf joriy mavsumni juda g'alati o'tkazdi. Boshida chempion bo'lgisi bor edi, chempion bo'lishga harakat qildi. O'rtada nimadir bo'ldi. Tashadiylik o'yinni keyin oxirlariga yaqin 10 tur qolgan paytida yana chempion bo'lgilik keldi, yana harakat qildi. Shu o'rtada nima bo'ldi? Biz shu yil emas, 2 yil, 3 yil. Yo'q, shu yil haqida gaplashamiz, shu bo'shliq haqida gaplashamiz. Shu yil endi nima bo'ldi deb hozir aniq ayta olmayman. Endi shunaqa bo'lib turadi demoqchiman. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Mana jamoaning mavsum boshidagi potensialini juda ko'pchilik yuqori baholadi, shaxsan men ham. Sizlarda chempion bo'lishi shans bor edi. Bu bir, buni o'zingizlar ham bilib turinglar. Bu ikki va nima bo'ldiki jamoa tashlab yubordi o'yinni? U bitta bahona bo'lgan yo'q lekin, bitta bahonani aytsam siz. Yo'q, siz bahona, mana bahonani aytish bor. To'g'risini aytish bor. Bu boshqa narsa. Bahona aytish mumkin. Gol ura olmadik. Muhim o'yinda ochko yo'qotdik. Bu bahona. Endi to'g'risini ayting. To'g'risi ham shunaqa. U bir sekret, bir narsa yo'q. Xo'p, bo'lmasa keyingi savolni beraman. Jamoaga ayrim jamoadagi ayrim futbolchilarning maoshi mahalliy futbolchilarnikidan bir necha barobar kattaligi ham rol o'ynavormadimi? Yo'q, yo'q, unaqa narsa komandamizda yo'q. Siz aniq ayta olasizmi shuni? Nimani? Shu narsa bo'lmadi deb. O'sha sabab bo'ldi demoqchimisiz? Va ichki, yo'q, mana qarang. Bu o'sha uchun tashavordi dedim. Yo'q. Men sabotaj deyotganim yo'q. Sabotaj haqida umuman gap bo'lgani yo'q. Tushuntirishga harakat qilaman. Nasaf bu juda ham kuchli ahillik ustida turadigan jamoa. Buni asosiy kuchi shunda. Agar ahillik yo'q bo'lsa yoki qanaqadir bir kichik ichki nizo bo'ladigan bo'lsa, Nasafni asosiy kuchi ketib qoladi. Asosiy kuchi futbolchani bir-biri uchun maydonda jang qilishi. O'sha narsa o'sha bitta o'rtadagi bo'shliqda yo'q bo'lib qoldi va bu aynan o'sha paytga to'g'ri keladi. Maoshlar masalasida bo'lgan futbolchilar o'rtasidagi va rahbariyat o'rtasidagi men bu haqida yozganman ham, bu hech kimga sir emas, balki hozir yo'q unaqa emas, aldab ketishingiz ham mumkinman. Lekin buni siz biladigan odamlar, vaziyatni ko'rib turgan odamlar yolg'on gapirayotganingizni sezadi. Shu haqida savolim. O'sha bo'shliq. O'sha bo'shliq u narsa uchun bo'ldi deb o'ylamadim. Birovda maosh bilan unaqa narsalar bo'lmagan. Xo'p, kimnidir baribir g'ashiga tegani rostmi? Endi kimdir o'zini o'zaman, misol. Xo'p. Bir kishi endi yoqmasin kimdir bilib qolgan, lekin ko'pchilik bir-birini maoshini u narsalarni bilmaydi. O'shanga bir kimdir bilib olgan bo'lsa, bilgan bo'lsa, kimgadir yoqmay, keyin shunday bo'lgan bo'lishi mumkin aka. U narsani men, lekin men lichna o'zimga u narsa qiziqmayman ham, so'rab ham yurmayman. Lekin o'sha paytlari u uchun deb ayta olmayman. Xo'p, nima uchun? Endi shu aytganimni o'yin, endi hamma o'zini tayyorgarligi bor. Hamma o'zini endi birikta balni aytsangiz, endi misol, polni komanda endi bilmayman, javob bera olmayman. Endi kimdirda problemasi bo'ladi. Kimdirda problemalari bo'ladi, anular bo'ladi. Shu uchun o'yinga chiqmaydi, o'sha komandaga viloyat qilishi mumkin. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro. Endi Nasafni joriy mavsumdagi ishtiroki haqida biroz gaplashamiz va o'ziga xos bir sizni versiyangiz bo'yicha ortda qolgan mavsumni bir muhokama qilarmiz, balki bahslasharmiz. Balki bitta savolim sizga yoqmas, lekin buni albatta beraman. Xo'p, ketdik. Superkubokdagi g'alaba, kubokdagi g'alaba, OCL'dagi munosib ishtirok, guruhda birinchi o'rin bilan chiqdinglar va mana bu sovrinlar bilan, mana bu natijalar bilan tabriklayman. Lekin tanganing ikkinchi tomoni bor, bu yil ham baribir Superligani Nasaf yuta olmadi. Shunaqa. Va muxlislar hattoki o'sha erishilgan 3ta natijani ham biroz ko'rmayotgandek. Shunaqa bo'ldi. Mana siz nima deb o'ylaysiz? Muxlislarni hozirgi holatdagi fikri 70%dan oshig'i baribir Superligadagi oltin medal yo'qligi sababli mavsumni muvaffaqiyatli o'tdi deb hisoblamayapti. Shunaqa. Va ular noshukurlik qilishyaptimi yoki ular haqmi? Shunchalik Superligani qadri baland mana bu 3 ta natija ko'rinmaydi ko'zga. Qadri baland deb o'ylamayman, hammasining o'zini qadri bor. Endi ko'pchilik balayishiklarimiz o'zimiz ham chempion bo'lmoqchi edik shu yil. Endi nasib qilmadi. Ko'pchilik balayishik shundan xafa bo'ldi. Chempion bo'la olmaganimizga. Buni sal unutganday bo'lib turibdi. Taqdir ya'ni sizga shu imkoniyatni bersa, shu kubok va superkubokni Superligaga oltin medallarga almashtirgan bo'larmidingiz? Superkubok bilan kubokni Superliga oltin medallariga bir marta almashtirardim. Keyingi safarchi? Keyingi safar harakat qilardim almashtirmaslikka. Uchalasini ham yechishga.
Xo'p, demak almashtirgan bo'lardingiz. Shunaqa. Superliga. Demak, futbolchilarni ham mana bu yerdagi bir yetib bo'lmas armonga o'xshab turgan ekan-da, demak, Superliga oltin medallari. Armonda emas, endi orzu deylik. Orzu, ha. Endi orzu, xohlaysiz baribir. Bo'lgisi keladi, chempion. Uni his keladi deydi-ku, pachustqis keladi. Xo'p, qachon Nasaf futbolchilari kiyinishxonasida sezishdi Superliga oltin medallari qo'ldan ketganini? Qaysi o'yindan keyin? Chunki sizlar bor e'tiboringizni kubokka va ochiq yilga qaratdingiz keyin. So'nggi turlarda qaysi o'yinni sezdingiz? Endi yetib bo'lmasligini va juda sovuqqon reaksiya qildingiz. O'yinlarda ortiqcha kuch saflamasdan bu frontga o'tkazdingiz bor kuchni. Bu qaysi o'yinga to'g'ri keladi va futbolchilar buni qanaqa qabul qildi? Menimcha shu Sug'diyonadan keyin bo'ldi chempionat. Va nima bo'ldi kiyinishxonasida futbolchilar o'rtasida qanaqa suhbat bo'ldi aynan shu vaziyatdan keyin? Chunki Ro'ziqul Berdiyev ham matbuot anjumanida shuni aytib o'tdi. Biz barcha frontga kurasha olmaymiz. Endi bor kuchimiz bu yerga qaratiladi. Endi Ro'ziqul Berdiyev o'zlari tushuntirdilar o'yindan keyin. Bu bo'lmasa endi bunga harakat qilishimiz kerak deb shunaqa ma'noga tushuntirdilar. Bolalar ham vasprinat hammasi to'g'ri tushundi. Bu bo'lmasa nimadir olib ketishimiz kerak edi. Kubokda liga chempionifdi. Keyingi yilga garantiya qilib qo'yishimiz kerak edi. Va buni qanaqa qabul qildi futbolchilar? To'g'ri qildi. Hammasi to'g'ri qabul qildi. Natijani ko'rsatdik-ku, yutganmiz kubokda. Liga chempionifiga darsi chiqdi. Mana Nasaf haqida, Superliga haqida gaplashar ekanmiz. Bitta savolni bermasin iloji yo'q-da. Jamoa yaxshi boshladi. O'rtada avtopilot ketib qoldi. Spat ketdi. Spat ketdi. Ketma-ket duranglar ochko yo'qotish hatto shunaqa gapgacha keldik, agar yana 2 ta qusur Ro'ziqul Berdiyev ham ishdan ketadi degan. Shunaqa gapgacha yetib keldi. Va keyin bitta uyg'onayapti. Ketma-ket g'alabalar, ochildi ketma-ket g'alabalar, avvalgi Superkubok, keyin Kubok. Nima bo'ldi? Kim uyg'otib yubordi Nasafni? Va yoki nima uyg'otib yubordi? O'sha payt shunaqa gap bo'ldi. Superkubokgacha etdi u, adashmasam Superkubok deganiga g'alaba yopib ketdi hammasini. Yangi impuls berdi jamoaga. Ha, endi yig'ildik, kam trenerimiz yig'di, tushuntirdi. Shunaqa bo'lsa, bu yerda hozir nima bo'ladi? Hammasini yutishimiz kerak. To'g'ri tushuninglar, harakat qilinglar deb tushuntirdi. Endi hamma harakat qilgan shu vaqtgacha. Endi sal realizatsiya bahonalari ko'p, prechinalari ko'p, yutqazib necha o'ynaganlarimizni hamma bola to'g'ri tushunib, sabratsa qilib yana qildi-da. To'g'ri tushunib, harakat qilib, undan ham ko'proq harakat qilib. Xo'p, Ro'ziqulbekning iste'fosiga chiqishi mumkinligi haqidagi xabarlarni menimcha futbolchilar ham o'qigan. O'sha paytda reaksiya qanaqa bo'ldi jamoadoshlaringizda shu xabarga? Jamoadoshlarim ham, endi jamoadoshlarim bilan uni obsujet qilmadik, lekin o'zim o'ylashim bo'yicha u narsa bo'lsa, lekin sal g'alatiroq bo'lardi-da. Ya'ni meni anchadan beri ko'p xizmat qilib kelyaptilar. Shu sovrinlarni olib kelamiz birgalikda. Mehnat qilganlar endi bitta, ikkita mag'lubiyat duranglardan keyin noto'g'ri deb o'ylayman. Unaqa qilib yuborishsa agar o'sha payt. O'zim uchun lechini. Xo'p, keyin mana Superkubokdan keyin nima bo'ldi? Nimaga uyg'onib ketdi? Nima o'zgardi jamoada? Umuman o'yin tempi ham oshdi, realizatsiya joyiga keldi. Jamoa bitta perezagruzka bo'ldi Superkubokdan. Hamma tushunibdi-da, bunday o'ynashdi o'zi nima qilish kerak, sal seriozniylashib, jiddiyroq tayyorgarlik ko'rib, ko'p yutuqlar harakat qilish kerak, yaxshi natijalar. Ko'pchilik uni tushundi, ko'pchilik u har o'yinni oldin tushunadi, har harakat qilamiz. Endi bir ikkita joylari bo'ladi, o'xshamay qolgan joylari bo'ladi. Bu futbol hammada bo'lib turadi. Bugungi Nasaf jamoasini katta qismi o'zini tarbiyalanuvchilari hisoblanadi. Va bu yigitlar mana shunday paytidan jamoaga kelgani uchun juda ko'p joyda o'zini fikrini, o'zini haq-huquqini klubdan baland qo'ya olmaydi. O'rtada istihola bor, shu yerda katta bo'lgani bor, shu yerda nonini yegani bor, ko'z oldida katta bo'lgani bor. Shunga o'xshash ko'proq futbolga aloqasi yo'q, lekin insoniylikka aloqasi bor faktorlar bor-da. Va bu faktorlar plusga ishlaydimi, minuskami? Plusga ishlaydi, buni. Qaysi aspektlarda plusga ishlaydi? Endi komanda uchun o'ynaydi, jonini beradi. Xo'p, endi xohlasangiz men minuslarini sana berishim mumkin. Birinchi navbatda o'rtadagi tuziladigan kontraktlar doim klub foydasiga bo'ladi. Klubni birinchi navbatda aytgani haqiqatga yaqinroq bo'ladi. So'nggi so'zni klub aytadi. Hech qaysi bir futbolchi o'zi xohlagan paytda jamoani tark eta olmaydi yoki janjallashib o'z hujjatini ola olmaydi qo'liga, chunki istihola qiladi. Bu minuslarni rad eta olasizmi? Endi minuslar bo'lishi mumkin, xohlagan jamoangizga o'ta olmasiz, lekin
Buranda jamoa chiqsa sizga u komandaga ham qoldirib ketishingiz kerak. U komandaga foyda qilib ketishingiz kerak. Prosta taktikin ketib yuborsangiz ham noto'g'ri narsa deb o'ylayman. Komandaga nimadir qoldirib ketishingiz kerak. Men o'zidan demoqchi emasman, komanda men, например, mana sotib olmoqchiman bironta komanda, ular aytish mumkin. Ular imeyat prava aytishga. Muncha, muncha kattaroq summa ber deb imeyat prava aytishga. Shu narsani aytaman, shu narsa komandaga yaxshiroq. Men aytgan minuslarchi. Bu bor gaplami yo haqiqatdan yiroqmi? U aytgan gapingiz ham bor. Uni qila olmaysan, minuslari bor, unaqa qila olmaysan, lekin ko'pchilik unaqa qilmaydi. Unaqa qilmaydi, janjallashib unaqa. Chunki hech kim qilmaydi va o'shaning uchun har safar nasa futbolchilari o'z xohishi bilan emas, klub xohishidan kelib chiqib boshqa jamoaga ketadi. Yoki klub xohlagan paytida qo'yib yuboradi. Shu ma'noda edi fikrim. Men masalan Sharof Muhiddinov bilan aynan o'sha Paxtakorga endi o'tgan paytida podkast bo'lgan, so'ra chaqirganmiz. O'shanda aytib berdi Sharof, bir necha oy davomida oylik olmagan, ulg'ayib qolgani, endi oila tebratish kerak. Bu endi hayot bu. Hech kim sizga futbolchi bo'lgani uchun kartochka pul tashlab bermaydi, rahmat sizga. Mavada zo'r o'ynayapsan deb. Bu hayot, hammaning o'zining xarajatlari bor. Va aynan mana shunaqangi vaziyatga kelganda, baribir o'sha insoniylik faktori bo'yicha sanagan 4 ta 5 ta faktorim sababli futbolchi o'zini baribir diskomfort sezadi. Endi qiyinchiliklar bo'ladi, to'g'ri aytasiz. Qiyinchiliklar bo'ladi shunaqa oylik bermagan paytlari baribir. Endi nasabki shunaqa narsa bo'lgan, lekin o'sha aytib o'tganimdek, baribir berishadi. Xo'p, ko'ryapsizmi? Men hozir zanjir sifatida ulab kelyapman bir-biriga. Nasafning asosiy kuchi futbolchilarni bir-biri uchun, jamoa uchun futbolchilar, futbolchilar uchun jamoa jang qilishidi. Umuman yakdillikda, yaxlit mexanizmligida. Lekin mana shu narsa baribir munosabatlarga ta'sir ko'rsatadi. Men Nasafni bir nechta futbolchisini bilaman, o'z vaqtida klubga manzur kelmagani uchun qo'yib yuborilmagan variantlarga. O'zini karyerasi uchun plus bo'ladi. Lekin Nasafga bu plus emas. Shu sababli Nasaf uchun qolgan bolalar juda ko'p narsa berishim mumkin. Nechta taklifini? Bu ham bo'lishi mumkin. Xo'p, siz o'zingiz oxiriga 3 yillik ikkita taklif rad etdingiz, to'g'rimi? Nimaga? O'zim uchun yaxshi bo'lmagan, keyin jak kuchli premier emunaqa divizionlardan emas. O'sha uchun. O'zimizdan ko'ra tenglashtirganga o'zimizdan bir 2 kalla, 3 kalla barobar ustunmas. Qaysi mamlakatlar edi bular? Bittasi Rossiyaga edi. Ya'ni Polshaga boradi. Polsha bizdan baland emasmi? Endi Polshaga borganingizdan keyin baribir usloviya qilishingiz kerak. Usloviyalar yaxshi emas. 7000, 8000 dan ko'p bermaydi. Usloviya shunaqa. Usloviyalar endi turishingiz bor, xarajatingiz bor, u qoplamaydi. Nimaga Rossiyaga bormadingiz? Juda ko'plab futbolchilarimiz ketib qoldi Rossiyaga. Rossiyaga endi birinchi ligadan edi. Birinchi ligada endi qiyinroq, sal chiqarish, ko'tarilish qiyinroq. Xo'p, Nasaf jamoasida mukofot pullari va shunga o'xshash narsalar bilan bir necha yillardan beri bu aytganingizdek muammo bo'ladi, lekin doim klub bu narsani uddasidan chiqadi. Albatta qarzini yopadi. Nima deb o'ylaysiz? Agar moliyaviy holat biroz yaxshilansa, mukofot pullari ko'tarilsa, maoshlar vaqtida va shu kontraktda ko'rsatilgandan yaxshiroq tushsa, men to'g'risini aytaman, sizlar katta maosh olishga loyiq futbolchilarsiz deb hisoblayman men. Hozirgiga nisbatan. Hozir sizni kalibringizdagi, sizni darajangizdagi futbolchi Superligada sizdan necha barobar ko'proq maosh oladi? To'g'risini ayting. Solishtirsak. Endi komandaga sharoit ham hammada har xil. Shunga o'shandan chiqib, hamma ishimni xafa qilmay harakat qilishadi o'zimiz komandagilar, klubdagilar. Endi hammani nolari katta qolgan komandalarniki, siz aytib o'tganingizdek. Endi ularning sharoitlari yaxshiroq. Bizaniki ham juda yomon emas. Endi siz aytgan premyerda aytaman shunga. Osiyo Chempionlar Ligasini yaxshi boshladinglar, zo'r o'tkazdinglar va so'nggi tur triller bo'lib ketdi. O'sha o'yinni eslab fikrlaringizni bildira olasizmi? Nima bo'ldi o'zi o'yin paytida? 2 marta burilish bo'ldi o'yinda. Yo'q, 3 marta ekan. So'nggi daqiqalarda 3-chisi bo'ldi. Shu o'yinni xotirlasak. Chunki bu baribir tarixda qoladigan o'yin bo'ldi. Shu Asad bilan sal yaxshi boshlolmadik. Abduvaqt xato qilib qo'ydi. Abduvaqt xato qilib qo'ydi. Ko'pchilik xatolar ko'p. Bitta sanab chiqsak, hamma xato qilmadi. Komandadoshlar ko'p xatolar bilan boshladik. Keyin sal birinchi taymni o'rtalariga kelib, vaziyatni tushundik, qaraymiz. O'ynasa bo'ladi. O'zi boshdan o'ynasa bo'lardi.
Prosta sal xatolarga qarab birinchi gol o'tkazib yubordik boshidan sirozi. Keyin birinchi taymdan keyin ular ham tashab yubordi, biz qo'shdi bu yerdan ularni ino qildi. Buni jurat qildi tashab yuborishga. O'shandan keyin o'yinni kontrolga oldik-da. Shunaqa treyler bo'lib ketdi oxiri. Xo'p, 1-1, 2-1, keyin ular 2-2 qilgan paytda oxirida baribir biroz ular ham bosdi. Bosdi, ular ham bosdi. Ular ham nechaga harakat qilib bosdi, biz ham sal o'tirib oldik-da, sal o'yin oxirida 11 minutmi, 10 minut xo'sh berdi, bari charchoq bo'ldim o'sha payt. OCL'dagi muvaffaqiyatli ishtirok va Superligadagi nostabil o'yin. Bu ikkalasidagi nasabni ko'rsak, ikki xilda. Bunga sabab nima? Xalqaro maydonda nasab doim o'zidan kuchli jamoalar bilan yoki o'zi bilan teng jamoalar bilan yorqinroq o'yin ko'rsatadi. Superligada bilmadim, ba'zi o'yinlarda masalan nasab nasabga umuman o'xshamaydi. Shunaqa, ba'zi o'yinlarda shu komanda nastroy qila olmaydi, neroq sapernik bilan baribir sal bo'shashib shunaqa narsalar bor endi futbolga bor endi. Ko'pchilik shunaqa, ko'pchilik emas, butun komanda olaylik, komanda shunaqa. Liga chempionovga endi boshqa daraja, boshqa druga o'rin harakat qiladi boricha. 100% ham ko'proq harakat qiladi, 100% ham ko'proq harakat qiladi. Superligaga ham shunaqa harakat qilsa bo'lmaydimi? Bo'ladi, bo'ladi. Endi baribir bo'ladi, endi baribir insonmiz shunaqa vaziyatlar bo'ladi. Bu siz adashmasam 3-chi marotaba katta musobaqada, ya'ni Superligada 3-chi marotaba oltin medalsiz qolishingiz, to'g'rimi? Shunaqa. Nima deb o'ylaysiz, Paxtakor nimaning evaziga g'alaba qozondi Superligada? Paxtakor ko'p bizga navbahor misol yo'qotgan joyda ular yo'qotmay o'sha premyushto bo'ldi ularga. Bizga ko'p joyga yo'qotdi, ular yutdi. O'sha joyda oldinga qochib ketdi ular. Agar bir so'z bilan aytganda, Paxtakor sizlardan kuchli bo'lgani uchun chempion bo'ldimi yoki sizlar Neftchi, Nasaf, Navbahor qarashib yubordinglar? Bizdan kuchli emas Paxtakor. U uchun chempion bo'lman. Nima uchun chempion bo'ldi? Shu an ta'kidlab o'tgandi, biz bir ikkita joylar necha yutqazib, o'sha lekin butun Osiyo Nasaf bilan Paxtakor solishtirsak, bizdan kuchli emas deb o'ylayman Nasaf. Paxtakor Nasafdan kuchli emas. Xo'p, Nasaf Paxtakordan kuchliroqmi? Nasafmi? Nasaf kuchli. Paxtakor. Joriy mavsumda Superliganing eng zo'r futbolchisi kim bo'ldi mahalliy futbolchilar orasida? Men uchun yo siz versiz. Mana versam, o'zingiz ham qo'yishingiz mumkin. Islom Kenjabayev deb o'ylayman. Yaxshi tanlov. Legionerlar orasida eng zo'ri kim bo'ldi? Bir kishini aytishim kerak. Albatta. Dragan Cheran. Ruben Xabay, Silvanus Nimeli, bu variantlarchi. Ya, Dragan Cheran stabilni olib kelyapti. Eng yaxshi murabbiy? Zuhur Berdiyev. Va Superliganing bu yilgi kashfiyoti? O'yinchilardan. Xohlang jamoa, xohlang o'yinchi, farqi yo'q. Sizni hayron qoldirgan narsa Superligadagi? Jamoadan bo'lsa Surxon. Agar futbolchidan bo'lsa? Ya, futbolchidan bilmayman. Hech kim hayron qoldirmayapti demak sizni bu futbolchilar orasida? Ya, ya. O'zingiz bu yilgi Superligadagi ishtirokingizga 10 balli sistemada necha baho qo'yasiz? 7. Nasafda kim 9 ga arziydigan o'yin ko'rsatdi futbolchi jamoadoshlaringizdan? Yo, 10 balli tizimda 10 ball olishga loyiq o'yin ko'rsatgani bormi? Ularni yo, ularni ayta olmayman, birovni ayta olmayman, qanday o'ynagan, nima o'ynagan. O'zimni ayta olaman, birovni. Tun o'yinni baho bera olmayman birovni o'yini. O'zbekiston milliy terma jamoasi tarkibida Srechka Tanis xolosida debyut qildingiz. Yig'inlarda ishtirok etdingiz, ayrim o'yinlarda asos tarkibda boshladingiz, ba'zi o'yinlarda zaxiradan o'yinga qo'shildingiz va maydon markazida biz sizni bir necha marta ko'rdik. Va shaxsan men sizni Katanisni o'yin uslubiga mos keladigan tipdagi futbolchi deb o'ylagandim, lekin so'nggi paytlar nima uchundir chaqiruv olmayapsiz? Bu nima bilan bog'liq? Birdaniga to'xtadi chaqiruvlar. Shu o'yin yoqmagandir. O'yinim o'sha payt qandaydir plani bo'lgandir, chaqirgan, hozirgi planlariga mos kelmasdirmanda shunga. Osiyo Kubogida yakuniy ro'yxatda bo'lmasangiz xafa bo'lmaysizmi? Xafa bo'laman. Bari xafa bo'ladi. Futbolist. Albatta. Futbolist emas, odam ham xafa bo'ladi. Biroq degani bo'lmas. Futbolist. Nafaqat futbolchi. Xo'p, umuman sloveniyalik murabbiyni o'yinga qarash haqida fikringiz qanaqa? Chunki bu baribir bizni mahalliy futbolimizga teskari futbol. Absolyut. O'yinga qarash yaxshi, ko'proq rezultatga. Rezultat uchun bor narsalarni qiladi. Zashitsa qilay, zashitda o'ynash kerak bo'lsa zashitda, hujumga bo'lsa hujumga. Hamma yaxshi tushunishi, nosa. Yaqinlashib kelayotgan jahon chempionati saralashida nima kutyapsiz terma jamoamizdan? Yutuq, faqat yutuq. Agar imkoniyatlarni 100%lida hisoblasak, necha foiz ishonasiz terma jamoamiz jahon chempionatiga chiqishiga? 95%. 5% nima?
Qolgan 5% nima bo'lishi mumkin? Qolgan 5% endi futbol o'yini, har xil natija bo'lib qolishi mumkin. Hozirgi srechka tennis targ'ib etayotgan futbol bu zamonaviy futbolmi yo biroz konservativ qarashmi futbolga? Menimcha rezultat uchun zamonaviy, hozirgi kerakli rezultatga faqat hozirgi sportniga kerakli narsa rezultat, zamonaviy qarash deb o'ylayman hozirgi situatsiyaga. Jahon chempionatiga olib chiqish uchun. Va to'g'ri tanlov deb hisoblaysiz, chunki to'g'ri, agar natija uchun o'ynayotgan bo'lsa. Natija uchun o'zi hozirgi faqat natija kerak, natija uchun to'g'ri deb hisoblayman. Qaysi murabbiyni futbolga qarashi sizga sizning fikringiz bo'yicha zamonaviyroq ro'zi qo'l berdi yoki sirichka katanis? Ro'zi qo'l berdi. Nimalarda sezasiz buni? Ko'p sxemalarni, ko'p igrovi situatsiyalarni zamonaviyroq deb hisoblayman. Kallasini solishtirganga. Har xil taraflama harakat qilib ko'ramiz. Va bugungi kundagi eng zamonaviy futbol o'ynayotgan jamoa ham aynan sizlarsizlar. Shunaqa. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro. Xo'p, har kuni ertalab uydan albatta nimani olib chiqib ketasiz? Oyoq kiyimlarim, butsamni, krossovkamni. Xo'p, uyingizdagi eng muhim narsa nima? Oilaviy suratimiz. Telefoningizdagi kontaktlar orasidagi eng muhim 3 tasini sanab bering. Ular qo'ng'iroq qilganda ko'tarmaslikning iloji yo'q. Ayam, momam, bu. 3 ta eng mashhur futbolchi kontakti sizda bor. Abduxod Ne'matov. Mashhur levochi Sherzod Nasrullayev, Islom Kenjaboyev. Sizni eng ko'p ta'sirlantirgan inson kim? Yoki sizda juda ham bir boshqacha emotsiyalar uyg'otgan? Eng zo'ri men uchun Cristiano Ronaldo. Va u nimada sizni ta'sirlantirgan? Ya'ni nimada unga ham futbolda, ham futboldan tashqari hammaga yordam berishi, insoniylik, shu taraflama kek motivatsiya deb. Siz juda ham tanishishni istaydigan 3 ta mashhur odam kim? Prince Ronaldo, Will Smith va Rafael Nadal. Telefoningizda eng ko'p foydalanadigan predlozheniya qaysi? Telegram. Instagramga bir kunda necha soat vaqt sarflaysiz? Bir kunda bir soatlar ketsa kerak. Yer yuzidagi eng muhim joy. Uydagilarimni uyi. So'nggi paytlarda qaysi qo'shiqchilarni qo'shig'ini ko'proq eshityapsiz? Qo'shiq ham ko'p eshitmayman. Hammali navay yoqadi, o'shalarni eshitib turaman ora-orada. Eng yaxshi o'yin kompyuter o'yiningiz? Counter. Yaxshi o'yinsiz? Counter Strike. Ha. CS:GO mi Countermi? Counter Strike. Orzuyingizdagi mashina? Exit. Nimani anchadan beri qilish haqida o'ylayapsiz, lekin hali boshlamadingiz? Yo, unaqa narsa yo'q. Hammasan qilaman o'ylagan narsalar. Qashqadaryoni 3 ta so'z bilan ta'riflang. Go'sh. Keyin yaxshi insonlar. Yana go'sh deb qo'yaman. Bo'ladi. Hayotda qanday insonlar asabingizga tegadi? Qanday insonlar? Injiq insonlar. Vaholanki o'zingiz ham injiqsiz-ku. Shunday-roq. Muammoni unutishga yordam beradigan narsa bormi? Bo'lsa nima? Narsa? Chaltotgan narsa shu trenovka payti chalg'iz. Futbol. 3 ta eng yomon xislatingiz. Birovlar uchun yomondir. Men polaga ko'p mana shu gaplashib, mana qilishim shu yomondir, kimgadir yoqmas mumkin. Qolganini bilmam, lekin o'sha narsani ko'p aytishadi, shunday shunday. Intervyu boshida ham shu bilan boshladingiz. Ha, intervyu shu bilan boshladingiz. Do'stlaringizdagi nimani ko'proq qadrlaysiz? Shu qiyin paytlar oldimga turganini qadrlayman. Necha foiz sirringizni hammasiga ayta olasiz do'stingiz? Necha foiz? 100% sirringizni biladigan do'stingiz bormi? 100% biladigan yo'q. O'zingiz bildirmaysizmi yoki ular qiziqmaydimi? O'zim bildirmayman. Tushunarli. Futbolchini futbolchi chin do'sti bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Sizda bormi shunaqasi? Bor. Sevgi yoki do'stlik? Do'stlik. Sizga shu kunga qadar berilgan eng qadrdon sovg'a? Sovg'alar ko'p, hammasi qadrdon, yaqinlarimdan berilgan sovg'alar har doim. Bittasini eslaymiz. Eng esingizda qolgani. Moshon berishgan uydagilar. Sizga berilgan eng qadrli maslahat. Kimgadir foyda yordam bera olsang, o'shalar yordam berishga harakat qil. Deyishgan. Agar o'zingizda nimandir o'zgartirish imkoni bo'lganda, u nima bo'lardi? Dangasalik. O'zingiz haqingizda eshitgan eng g'alati mishmish. Qaysidir o'yinni o'yna olmaganimga o'yinni sotdiga chiqarib yuborishdi. Shunaqa mishmishlar bo'lgan. Necha pul ketdi o'yinimizda? Shunaqa mishmishlar bo'lgan.
Pulga nimani sotib olib bo'lmaydi? Sog'likni. So'nggi 2 yildagi hayotingizda bo'lgan eng muhim voqea. Uydagilarimga o'yo bergan. Bu nimadan afsuslanasiz? Ko'p narsani sal ertachiroq qilmaganimga. Siz uchun baxt nima? Baxt shu uydagilarimning xursandchiligida. Abadiy yashashni istagan bo'larmidingiz? Yo'q. Abadiy nasab yoki qachondir boshqa jamoa bittasi. Abadiy nasab. So'nggisi kuch nimada? Haqiqatda. Nimaga? Haqiqat siz kuchlisiz. Hech narsadan qo'rqmasangiz bo'ladi. Xo'p, Akmal bo'lmasam, intervyu so'ngida biroz kayfiyatni ko'taramiz. Men jamoadoshlaringizni sanayman. Siz xayolingizga birinchi kelgan fikr aytasiz. Bu ularning laqabi bo'lishi mumkin yoki faqat o'zingizga tushunadigan so'z bo'lishi mumkin. Nu, shunaqa qilingki, maqtamaslikka harakat qiling. Xo'p, ketdik. Abduvohid Ne'matov. Kabutar. Sherzod Nasrullayev. Blogger. Alibek Davronov. Kaske. G'olib G'aybullayev. Gündogan. Shuhrat Muhammadiyev. 40. Azizbek Omonov. G'alati. Mark Stanoyevich. Tolstoy. Semiz. Oybek Bozorov. Kichinta. Jambuli Jigauri. Jigarim. Suhrob Nurullayev. Belingim. Akmal Mazgavoy. Bilmasam nega. O'g'lim qiynalsin. Xo'p, oxir emas, endi boshlandi. Zafar Murod Abdurahmatov. Bos. Bos? Nega? Bos malaka so'z bo'lgi. Ha, endi hozir o'zgardi. So'z o'zgardi. Javohir Siddiqov. Konus. Bahrom Abdurahimov. Lon. Umidjon Ergashev. Teshik. Andrey Chavez. Si. Sir? Si, si. İspanca, si. Ha, ha. Doniyor Narzullayev. Equinox. Equinox. Va so'ngisi Ro'zi Qo'lberdiyev. Boshliq, rahbar. Ko'rsatuvdagi ishtirok uchun rahmat Akmal va men xohlardimki, so'nggi so'z o'rnida o'zingiz bilan birga to'p surgan va sizga qarshi to'p surgan eng yaxshi futbolchilardan iborat ramziy jamoa tuzib berasiz. Marat aka Abduvohid, Husniddin Aliqulov, Dilshod Saidov, Olib G'aybullayev, Sherzod Nasrullayev chapdi. Yarim himoya? O'zimni aytsam bo'ladimi? Nima bo'lmaydi? O'rtada o'zim, Odil Hamrobekov. Jamshid Iskandarov o'rtada. Uchtalik. O, yomon emas. Bu Superligadagi eng zo'r yarim himoya chizig'i bo'ldi. Unda Islom Kenjaboyev, chapda Oybek Bozorov. Hujum markazida Eldor Shomurodov. Bu jamoani bosh murabbiyi O'zi Qo'lberdiyev. Akmal, ishtirok uchun rahmat. Xursand bo'ldik bugun sizni sport studiyasida ko'rib. So'nggi so'z o'rnida muxlislaringizga fikr va tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Sizga ham katta akam rahmat taklif uchun. Futbolda Superligani kuzatishga davom etinglar. Xudo xolasa keyingi yil harakat qilamiz. Nasab jamoasi xursand qilishga o'zimiz muxlislarimiz. Akmal, rahmat. Rahmat katta.